hakimlar aytadilarki nafs sani ro'parangda oldingda turgan dushmaningdan yomonroq deydi yoningizda turgan dushman yani qo'liga tushdik haqiqiy dushmanimiz bizni yo'q qilib yuborishi mumkin nafs undan yomon deydi nimaga desa ro'parangda turgan dushmanni aytganini qilsang sani o'ldirmaydi deydi aytganini qilsang o'ldirmaydi deydi chaqimchilik qilasan desa xo'p bo'ladi pul ber desa mana pul yod desa yod tur desa tur yugur desa yugur ho'p hop desang u sani deydi ha bo'ldi deydi sani zarar yetkazmaydi deydi nafs shunada yomon narsaki xo'p degan saring sani yomon qiladi deydi ani ayolga qara deydi bitta qaragandan keyin zo'r akani yana bitta qara deydi bitta bola jiyan tog'ani moshinasini urganda shu umuman avariya bo'lmaydigan holatda avariya qilgan tog'asi bo'ldi endi moshina odamni u bu lekin qandaq avariya bo'ldi shu yerda man tushunmayapman u xullas oxiri gapirtiribdida xullas anai yo'lni bo'yida bitta ayol turgan ekan o'shanga qarab qolibman oldi moshina ko'rinmay qolibdi degan endi shu nafsda shu deganim qara qara deydi yana qaragandan keyin endi bir qanaqadir muloqot tikla deydi qanaqadir telegrammi yo nomermi yo nimadir bir narsalar qil deydi oxiri qarang o'zi boshida aytganini qildikku qara degdi qaragvdik ha bo'ldi qarading ketaver demaydida endi endi yo'q deydi qo'shadi shuning uchun nafs shunaqa yomon narsaki aytganini qilma uni deydi qilding ilashasan deydi hech qachon qilma deydi nafs shunaqangi bizni ro'paramizda turgan dushmandan ham yomon narsa hisoblanadi